Ey. Ha mulla, gaplashmading-ku. Sani aytgan gapingni gapirdim, hammasi buyur. Ha, bo'ydoq nima deymi? Ya bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, umring uzoq bo'lsin, tan joning sog' bo'lsin. Qo'rqibsan уже. Yo. Boshqa sigaret yo'q, sen ham bo'ladi. Ha, mayli, mayli. Mayli, mayli. Qizlar yoqib berdimi, qizlar? Yo, o'zim yoqdim. Я же джентльмен же, ты чё, бля? Mana bu skameykada o'tiringlar, nima deymi? Nima qilasan? Yaxshilarni yaxshi deyish kerak. Yomonlarni yomonli bo'lmaydi. Hamma o'zini kelgan oyog'i bilan, o'zini kelgan tuyog'i bilan ketadi. Tuyani ham oyog'idan osadi-yu. Mayli. Eng главный san bor bugun dunyoda. Bunday chiroyli videolarni olsam, mayli, tan joning sog' bo'lsin. Qayerda bo'lsang ham Alloh faqat yaxshiliklarni bersin. Eng zo'ri bo'lsin senga. Yaxshiliklarni eng zo'ri senga kelsin. Ne? Nevaralaring bor, boshqang bor. Bu katta baxt. Ammo o'tirishimiz mana shu joylarni oldingmi, bundoq olib qo'ygin, bundoq kruiz qilib qo'y. Ay, sanatoriy. Bizni yoshligimizdan katta bo'lgan joyimiz. Endi bu bilgan biladi, bilmaganga kopeyka-da. Ne qushlar jim, ey. Yusuf bu bir narsada bor. Jalab, u suvga hamma jalab. Sayralar endi. Ya, chako, chako. O'rtoq, umring uzoq bo'lsin, tan joning sog' bo'lsin. Ya, hali Xudo biladi. Гитара here fuck you. По-английски говорят, да? Гитара here fuck you. Ana ikkitasi ham o'tiribdi. Shum Инвалидный кресло. E, mayli, bu ham tirikchilikda ayb yo'q. Yetmading bo'ydoqman. Bulbul это не gulgul. Nima ekan? Qayta. Два раза bulbul это вам не gulgul dedi. Bo'ldi. O'rtog'im zo'r bo'ladi. Tan joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Familiyang nima edi? Egamberdiyev. Egamberdiyev degani bu egam beribdi. Hech kim bermaydi bu. Alloh berganda unga. Alloh bergani ham desa bo'lardi. Bo'ldi, layk bosib qo'yinglar deb qo'y. Ya. Layk bosadigan o'zi biladi. Bo'ldi, rahmat. Ko'rganlarga rahmat.